Assalomu alaykum. Mag'lubiyatga fojia deb qaramaslik kerak. U aslida sizni toblaydi. Hayot qiyinchiliklarini sabot bilan chidashga, mustaqil harakat qilishga o'rgatadi. Agar siz 20 daqiqa vaqt ajratib, armiya sporti ko'rsatuvini tomosha qilsangiz, har qanday to'siqlarni yengib, g'oliblik shohsupasiga ko'tarilgan harbiy sportchilarimizning yutuqlari, g'alabalari, umuman armiya sportidagi so'nggi yangiliklar haqida batafsil bilib olishingiz mumkin. Toshkent viloyati Chirchiq shahrida joylashgan Toshkent viloyati amaliy sport turlari markazida Mudofa vaziri kubogi uchun yozgi biatlon musobaqasi hamda yozgi biatlon bo'yicha yoshlar o'rtasida O'zbekiston chempionati bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavhamizda batafsil so'z yuritamiz. Chempionatning ochilish marosimida so'z olganlar tomonidan armiya va yoshlar bugun ushbu shior chin ma'noda amalda o'z aksini topayotgani e'tirof etilib, harbiy xizmatchilar tomonidan yoshlarni jismonan sog'lom, ma'nan yetuk, buyuk ajdodlarimizga munosib barkamol etib tarbiyalash ekani ta'kidlandi. Joriy yilning 13-16 aprel kunlari biatlon sport turi bo'yicha Mudofaa vaziri kubogi o'tkazildi. Ushbu musobaqada Mudofaa vazirligidan 10 ta jamoa va Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlardan 14 ta jamoa qatnashdi. Harbiylar bilan yoshlar o'rtasida ushbu musobaqani o'tkazishdan asosiy maqsad mana shu yoshlarimizni harbiy sohaga qiziqtirish, vatanparvarlik ruhini oshirish, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishdan iborat. Salom, xalaq beringizmi? Berasiz. Ha, nimaga? Murozinga qolay. Sayni payti menga to'xtash mumkin emas. Yurak urishimni o'z joyiga keltirishim kerak. Boshqa tanayting. 10 tadan ko'p kari chempionman. Men o'zimni kelajakda harbiy sportchi sifatida ko'raman shu. Biatlon 1993 yildan buyon jahon chempionatlari va jahon chempionatlariga bag'ishlangan musobaqalarda sport turi sifatida e'lon qilindi. Lotin tilidan tarjima qilingan ushbu so'z ikki kurash ma'nosini anglatadi, ya'ni yugurish va o'q otish. Musobaqa ishtirokchilari sprint, qisqa masofaga kross yugurish, pasyut, quvib yetish, individual poyga bo'yicha bellashdilar. Musobaqaning dastlabki shartiga ko'ra. Birinchi kuni bizani musobaqamiz sprint bo'ldi. Bu musobaqada qizlarimiz va ayollarimiz 3 kilometr yuguradi. Birinchi krug 1 kilometrni yugurib kelganda yotib o'qizishadi. 5 ta o'qizadi. Har bir tegmagan o'quv uchun jarima maydonini aylanadi. Kelib yugurgandan keyin yana o'q otadi 5 ta. Agar tegissa to'g'ri trassaga chiqib ketadi. Mazkur sport turlarining tanlab olinishi bejiz emas, chunki ular o'sib kelayotgan yoshlarni ruhan toblaydi, jismonan chiniqtiradi. Bunday musobaqalarning eng ahamiyatli tomoni shundaki, ertamiz egalarida jamoaviy mas'uliyat, yurtga daxldorlik va sadoqat tuyg'ularini shakllantiradi. Tegmaga o'q jarimasi 70 metr. Shu masofani bosib o'tdik. Qiyin bo'ldi lekin. Birinchi o'rinda mashaqqatli bu yurishda sabr, matonat, mehnat va ustozlar ko'rsatmasi amal qilib yaxshi shug'ullanish kerak. Bugun birinchi kun, birinchi startimiz bo'ldi. Ya'ni sprint 3 kilometrga ayollar o'rtasida xudo xolsa a'la darajada. Bu birinchi marta bo'lishi, bu harbiylar bilan musobaqa. Shu harbiylarni qo'yotgan uchun sal musobaqa qizg'in o'tyapti, qiziq o'tyapti. Har xil bayram, yaxshi kayfiyatlarda. Bularga ko'rib bir o'zimiz kuchob, bulardan yaxshi e'tibor bo'yotganini bilamiz. Iltimos, ayni paytda menga to'xtash mumkin emas. Yurak urishimni o'z joyiga keltirishim kerak. Yurib intervyu berasiz, to'g'rimi? Ha, boshlang. Men Sotvaldi Fasadbek, biatlondan havaskor sportchi bo'lib, bugun musobaqada qatnashdim. Yaxshi natijalar ko'rsatgan. Xursandman. Vatan haqida she'r bilasiz? Vatan haqida. Yurtim senga she'r bitdim bugun.
qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor. O'z yurtim butun olam aro atagan tanho. Individual poyga bo'yicha kechgan bellashuvlarda ishtirokchilardan sabr, matonat, iroda talab etildi desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Pastyut musobaqasida erkaklar 6 kilometr, ayollar 5 kilometr masofaga yugurish davomida qiz bolalarimiz 6 kilometr masofani yugurishdi. 5 ta aylanadi kruk, otish maydoniga kelib, bir marta yot, bir marta turib, umumiy 4 marta kelib otishadi. Har bitta tekizmagan o'qiga 30 sekunddan vaqt qo'shilib beriladi. Bugun jarima maydon yo'q. G'oliblarimizga diplom. Final bahslarigacha yetib kelgan ishtirokchilar musobaqaning sprint, individual poyga, pasyut yo'nalishlarida Mudofaa vazirligi va O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlangan bo'lsa. Musobaqamiz yakuni bo'yicha men shu sprint masofasida birinchi o'rinni egalladim. Qizlar, ayollar o'rtasida 10 yildan beri shug'ullanib kelaman. Rahmat. Endi ikkinchi o'rinda qaysi yo'nalishda oldingiz? Mahmud Aliyev. Injizalni ko'rmakda. Ikkinchi o'rinda qo'lga kiritdim. Harbiylar bilan birga qatnashish menga birinchi marta dars o'rnak bo'ldi, namuna bo'ldi. Ular juda ham chidamli, kuchli, matonatli, irodali bo'lishgan. Biz ularga qarab yanada kuch oldik. Mudofaa vazirligi kubogiga esa Janubiy harbiy maxsus harbiy okrugiga nasib etdi. G'oliblarga kubok va medallar topshirildi. Aytish joizki, bunday tadbirlar vatanimiz taraqqiyotini belgilaydigan, xalqimiz koriga yaraydigan munosib avlodni tarbiyalash, ularning ijtimoiy faolligini yanada oshirishga xizmat qilmoqda. Mudofaa vazirligi tomonidan bu kabi keng ko'lamli chora-tadbirlar respublika bo'ylab muntazam tashkil etilishi belgilangan. Xalqimga, prezidentimga salomat Mamlakatimizda regbi sport turi nafaqat aholi orasida, balki harbiy xizmatchilar o'rtasida ham ommalashib, ularning sog'lom turmush tarzini shakllantirishda muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. 2014-yildan buyon qurolli kuchlar tizimida an'ana tarzda o'tkazib kelinayotgan huquqni muhofaza qiluvchi vazirlik va idoralar o'rtasida O'zbekiston Respublikasi Mustaqillik Kubogi bahslari ham bunga yaqqol misol bo'la oladi. Mudofaa, ichki ishlar va favqulodda vaziyatlar vazirliklari hamda Milliy gvardiya, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, harbiy xizmatchilar ishtirok etgan musobaqaning ochilish marosimida so'z olganlar, mazkur sport turini nafaqat milliy armiyamizda sportni yanada rivojlantirish, balki regbi sporti yoshlarimizni har tomonlama buyuk ajdodlarimizdek mart va jasur etib tarbiyalash ekani ta'kidlandi. Regbini rivojlantirish haqida davlat rahbari prezidentimizning maxsus qarori chiqdi 2019-yilda. Bu bejiz emas. Birinchidan sport o'zimizning milliy an'analarimizga nihoyatda xos bo'lgan. Ya'ni bu mardlik, tezlik, jasorat, bir-biriga yordam berish, kuchli irodani tarbiyalovchi sport. Bizni fikrimizcha aynan harbiylar uchun nihoyatda muhim sport. Mazkur sport turi yurtimizga kirib kelganiga hali ko'p bo'lmaganiga qaramay, o'ziga xos muxlislariga ega. Regbi yigitlardan haqiqiy erkaklarni tarbiyalaydigan sport toifasiga kiradi. Chirchiq oliy tan qo'mondonlik muhandislik bilim yurtining sport majmuasida start olgan mazkur musobaqada barcha jamoalar o'zaro shiddatli va murosasiz bahs olib borishdi. Bugungi chempionatimizda mana bu yil biz ko'rdik katta qiziqish O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi ikkita jamoa bilan ishtirok etmoqda. Bundan tashqari Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya jamoalari ham kuchli tarkib bilan ishtirok etmoqda. Endi avvalambor shuni kuzatdikki, sog'lom muhit, sog'lom raqobat va albatta harbiylar o'rtasida juda katta qiziqish mavjud ushbu sport turiga.
Bir qarashda rugby sport turida hech qanday qoida va talablar mavjud emasdek ko'rinsa-da, ammo o'yin har biri 40 daqiqadan iborat bo'lib, jamoalar maydonda bir vaqtning o'zida 15 nafar o'yinchi ishtirok etadi. Shulardan 8 nafari hujumchi va 7 nafari himoyachi. Rugby sportida maydonda raqibni chalib yiqitish, yelkaga va bo'yinga urib to'xtatish taqiqlangan. Raqibni faqat tananing yelkadan pastki qismidan quchoqlagan holda yiqitish, to'xtatish mumkin. Agarda o'yin davomida ishtirokchilar ushbu xatolarga yo'l qo'ysa, hakam tomonidan jazo turi belgilanadi. Rugby sportida hakamlar bosh hakam va uning ikki yordamchi hakamlardan iborat bo'lib, o'yindagi qoidabuzarliklarga yo'l qo'ygan ishtirokchilar uchun qizil yoki sariq kartochkalar beriladi. Shuningdek, maydonda hakamlar musobaqa jarayonlarini quyidagi belgilar orqali boshqaradi. Urinish, boshla. Yuqori ushlash. Maydonda Mudofaa vazirligi jamoasi va Milliy gvardiya jamoalari o'rtasidagi final musobaqasi qizg'in va keskin kurashlarga boy bo'ldi. Zor bo'lyapti final. Ham ikki jamoa qizg'in munosabatda. Yutsin Mudofaaga omad. Finalda o'yin bo'lyapti, yutamiz. 5 yildan beri o'ynaymiz. 5 yildan beri birinchi o'rinda olib kelamiz. Mashqlarda to'plangan Mudofaa vazirligi jamoasi vakillari raqiblarga nisbatan epchillik va chaqqonlik bilan jang olib borib, o'z hisoblariga tegishli ballar yozilishini ta'minlashdi. Yakuniy natijalarga ko'ra chempionatning mutlaq g'olibligiga Mudofaa vazirligi jamoasi ega chiqdi. G'oliblarga kubok va medal hamda faxriy yorliqlar tantanali suratda topshirildi. Bu yil ham xudo xolasa birinchi o'rinda oldik. Jamoa bilan mehnat qilib ana komandirlarimizni ko'rsatmasi bilan, ularni qilgan bizga yordami bilan, shart-sharoitlari bilan mana biz xudo xolasa g'alaba qozondik. Biz xudo xolasa Osiyo chempionatlarida, jahon chempionatlarida ham g'alaba qozonamiz. Komanda bilan bunga va'da beramiz. O'zbekiston Respublikasiga salomat bo'l, xizmat qilasan. Bu insonning nomi batafsil izohu tavsifga, ayrıca tanıştırışga muhtoj emas. Harbiy sohada quloch otib suzgan, o'zi anglagan hikmatdan o'zgalarni da bahramand etgan. Necha-necha shogirdlari qalbida murabbiyning ma'naviy bisoti hamon urfon osmonida yo'lchi yulduzdek porlab turibdi. Tanishing, mening qahramonim sahifamiz orqali Umidjon Obijonovning hayot kitobini mutolaa qilamiz. Mana shu zaminda tug'ilganimdan men avvalambor doim shukr qilaman. Qiziqarli voqealar juda ham ko'p bo'lgan. Kalta yegan kunimizdan bo'lgan, lekin qaytmaganmiz. Kimlardir ajratib qo'ygan. Kechqurun yostiqqa tinch boshini qo'ygan odam xotirjam baxtli odam.
G'ayrati bo'yidan da baland, qat'iyatli, o'tkir nigohida o'ktamlik zohir bo'lgan podpolkovnik Umidjon Obidov chapdas harakati yoshiga nisbatan shijoati va tezkor qaror qabul qila olish mahoratini kuzatib, jismonan chiniqqan yoshligida professional sport bilan shug'ullangan harbiylik kasbini hadisini obdon o'zlashtirganiga guvoh bo'lamiz. Bu sport sohasiga kirib kelishimiz avvalambor shu maktabda boshlangan. O'rtoqlarga qiziqib, undan keyin sport seksiyalar birinchi ushu sporti, undan keyin karate, do. Shu sport sohasiga kirib, shu sportni orqasidan ko'p joylarni ko'rdik. Yaxshi ustozlar qo'rida shug'ullandik. Viloyat chempionati, respublika chempionatlari o'rinlar egalladik. Sportga bo'lgan qiziqish oxir aylanib bizni harbiy sohaga yetakladi. Sportga faqat iste'dod yoki yolg'iz mehnatning o'zi bilan muvaffaqiyatga erishib bo'lmaydi. Iqtidor, boshqalarnikidan o'tkirroq zehn, idrok va albatta tinimsiz mehnat kerak bo'ladi, deydi qahramonimiz. Masalan, uchun sport degani bu kirsang, faqat o'ynab yurasan degani emas. Uni o'zingiz yaxshi bilasizlar. Ko'p mutaxassisman, gaplashgansiz, to'g'rimi? Uyda mehnat qilish kerak. Ter to'kish kerak. Kerak joyda shu sportchi to'xtab qolgan joyda bo'ldi degan joyda ana shu yurib ketishni bilish kerak murabbiy. Biz boshimizda o'tgan shu narsa. Ustozlarimiz shu joyni ushaganda, topganda shu joydan biz olib chiqib ketgan. Hozir yoshlar ichida ham shu narsa bo'ladi. Yuklama ko'proq tushgandan keyin menga shu kerakmi dedi, boshqa dedi. Ana shu joyda murabbiyning roli juda katta. Gohida biror narsaga erishish uchun nimadandir voz kechishga to'g'ri keladi. Ayniqsa murabbiylikda jamoa bilan ishlagandan so'ng murosa ham kerak. Murabbiyning ishi qachon ko'zga ko'rinadi? Jamoa g'alaba qozonsa albatta. Hech qaysi bir sportchi mashg'ulot davomida men yutkizaman, men terma jamoadan tushib qolaman degan narsa bo'lmaydi hech kimsa. Lekin murabbiy uchun terma jamoani shakllantirish uchun jamoa a'zolarining ichidan eng saralarini tanlab olishga to'g'ri keladi. Avvalo shu tayyorgarlik mashg'ulotlarida qatnashgan sportchilarni, saralash musobaqasida ishtirok etayotgan sportchilarni uni birinchi ruhiy holatini bilish kerak. Uni qobiliyatini to'g'ri baholash kerak. Shundagina terma jamoani kuchli sportchilar bilan shakllantirishda u to'g'ri yo'l tanlagan bo'ladi. Oxir oqibat jamoani g'alaba tomon yetaklagan bo'ladi. Ularning eng katta yutuqlaridan biri shundaki, o'sha sportchini berilayotgan xizmat yuklamasi, jismoniy yuklamalarni o'zini tanasida singdira oladigan murabbiy hisoblanadi. Ya'ni yugurish bo'lsa, yugurishda kechadigan qiyinchiliklar, ularning bosqichlarini, turnikda tortinish, ko'p kurash yoki to'siqlar o'tib oshish yo'laklarini avval o'zlari o'tib, yugurib, ko'rsatib, namuna bo'lib va o'sha sportchidagi bo'ladigan jarayonlarni his qilgan holatda biz yoshlarga yoki o'rganuvchilarga o'rgatadigan yaxshi bir mutaxassis hisoblanadilar. Kimdaki o'zida ishonch bo'lsa, shundagina uni ko'zi yonadi. O'ziga ishonch bo'lmagan odam ko'zi hech qachon yonmaydi. Bu meni shaxsiy fikrim. Shuning uchun murabbiyni birinchi ko'zi yonish kerak. U o'ziga ishonmasa qanday qilib bolalar tarbiyalash mumkin? U qanday zo'r shogird chiqarish mumkin? O'ziga ishonch qanday paydo bo'ladi? O'ziga ishonch qachon bo'ladi? Ana shu o'zi egallagan sohasini zo'r ustasi bo'lsa, ana shundagina insonni o'ziga bo'lgan ishonchi bo'ladi. Shunday paytlar bo'ladiki, o'zingizni jamoadan ustun qo'ya olmaysiz. Yaxshi natijaga erishganingizda esa meningiz bizga aylanishini his qilasiz, deydi Umidjon Obidov. Ustoz, men mana bu yutuqqa erishdim. Men bu musobaqada men g'alaba qozondim desa bilasizmi nima bo'ladi? Avvalambor men shu to'g'risini aytaman. Birinchi shukr qilaman-da. Birinchi shukr qilaman, shukr deyman-da, undan keyin birinchi navbatda bilasanmi deyman, sen mehnating. Sen tinimsiz izlanmaganingda, terlamasdan mehnat qilmaganingda, shu tatamidami, boshqa joydami, sen bu g'alabaga erishmasdi. Haqiqatan ham biron-bir musobaqada g'alabaga erish bilasim qanchalik bu baxt. Chunki shoirlar o'zingiz farzandingizday bo'lib ketadi, keyin birodarlar ziyoda bo'lib ketadi. Sizdagiligi shu mahalda sizdan kechgan hissiyotlarni tilga chiqarish qiyin.
Milli armiyamızda sport haftaligi ana shunday ko'p qirrali, qiziqarli jarayonlarga boy bo'ldi. Agar inson uyqudan mashhur bo'lib uyg'onishni istasa, kechalari kamroq uxlashi kerak. Unutmang, inson chempion bo'lib tug'ilmaydi. Chempionlikka faqat erishish mumkin. O'z ustingizda ishlashni esa hozirdan boshlang. Keyingi efirda ko'rishguncha, omon bo'ling.